Mana akalar, yana bitta Nexia 3imiz kelib qolgan. Краска sini ko'rib beramiz. Yili 2018. Nechi pulga olib o'tsa, aka? Yetti. Краска qayerda degdi? Oqa, qara. Yana bitta chiqib qoldi, chiqqan joyga ko'rsatamiz. O'chiring свет. Qanotlar toza chiqdi, borni tekshirdik. Mana eshik. Полный sepilgan ekan. Mana shu yerga краска, bag'i переход qilib, лак sepib yuborishgan ekan. Akamizga bu yerda aytishgan ekan, xolos, kalinkada bor deb. Apparat, aka, ko'z ko'rmagan narsalar ko'rsatadi. Lampada, aka, hech nima chiqmaydi. Biz o'zi bizni ko'zimiz ham biladiyu, aka, o'zi. Endi savdo qilib olasiz, 500 mi, 400 mi o't bersa, holatiga qarab. Yoqsa, o'tmasa ham olavering. Yoqing свет ni. Mana shu mashina 2018 yili 7,5ga baraka bo'lgan ekan. Xizmatlar bo'lsa, kelaverasizlar, manzil Marg'ilon stansiya.